Men özüm işte. Oruz, otalar, onalar, asosan analar, bolları get yaptı. Yaşılab oku, oğlum. Ha, bu mesela Uzbekke okşap, havlunu sıprasın. Ne mage Uzbekke okşap? Ay bize mi rabuçige okşap, sıprasın. Migrantke okşap, ne mage Uzbekke okşap deysen. Şuna sen kop, ben özüm kurgan nasıl da et yapan. Uzbekti, Uzbek millatı, Uzbekistan'da imidjini biz kotarışımız gerek. Çünkü именно Rossiya'da, именно Rossiya'da ben öyleyman ki pasayıp ketken şu ahirgi 20 yıl paytda. Ulug' rejissyor Shuhrat Abbasov. Gasinsan chiqyapti. Gasinsan direktori aytyapti. Nima bu mana bu yerda mana bu yotibdi. Dirmo deyapti-da, o'rischa dirmo deydi-da. Nimaga buni yotibdi? Bor ekta o'zbekka chaqir, yig'ishtirib ketsin. Shuhrat aka to'xtatdi-da, shunday qo'lidan ushladi. Nimaga sen ekta o'zbekka chaqirib, mana bu yomon narsani olib qo'yish kerak deb aytyapsan. Nimaga aytmayapsan, dvornik chaqir? Nimaga aytmayapsan, rabochiyni chaqir? Nimaga aytmading bir ishchini chaqir? Nimaga o'zbek deyapsan? U ham hayron qolib, direktor gasins hayron qolib aytyapti. Kechirasiz, men nima deb tushunishim kerak? Men yomon narsa demadim-ku. Men ongida shakllanib ketgandim. U tushmayapti. Men nima, men yomon narsa demadim-ku. Men aytmadim-ku, bor yomon odamni chaqir. Men aytdim, ikkita o'zbekni chaqir, yig'ishtirib ketsin, bo'ldi. U bechora tushunmayapti, shu o'zbek, u millat u. O şu narsalarni olib qo'yadigan bir rabochiyni professiyasi emas, bu millat bu, u tushunmayapti u odam. Nima uchun? Chunki u bilmaydi. Shu o'zbek u o'ylayapti, tojiklar ham o'zbek deb o'ylayotgandir. Qirg'izlar ham o'zbek deb o'ylayotgandir. O'zbek как имя нарицательное dedi rus tilida bu qolgandir. Men shunday deb tushundim. Keyin u aytdi, "Uka, men dedi 43-yil to'g'risida Toshkent gorod xlebniy ''Ti ne sirata, sen yolg'iz emassan'' degan. Yana ko'p-ko'p boshqa kinolarda men rejissyor bo'lganman. Mana shu o'zbeklar qanday o'rislarni, belaruslarni, ukrainlarni urush paytida qabul qilganda men o'zim shu kinolarni qo'yganman, postanovkasini qilganman. Sen hozir menga aka uzr deb so'radi lekin. Aka uzr, endi kechirasizki, lekin Moskvada hamma shunday gapiradi degan. Men bir o'zim emas, aka uzr, hamma shunday deydi. Endi men bugundan boshlab lekin bor ikkita rabochiy chaqir deb aytaman lekin dedi kechirasiz deyapti. Tushunyapsizmi? U keyin aeroportda bo'lgan voqea. Kelyapmiz aeroportda. Toshkentdan uchib keldi samolyot. Domodedovo aeroporti. Grajdani Uzbekistana, туда он тёмный угол. Три пограничника всего сидят, 500 человек там проходите. Граждане России, на второй этаж освещённый зал, прекрасный, хороший зал. Мен айтмайман, то'g'ri. Lekin bu aeroportda ishchisi unga kimdir shunaqangi bir buyruq bergan. Nimaga unaqa buyruq beradi? Kim shu narsa bilan ishlaydi? Nimaga hech kim bormaydi aytmaydi aeroport direktorigami? O, sen nimaga o'zbeklarni bu yerga ajratyapsan? Buni bu yerga nima o'zbeklar bir shohi bormi yoki ular kirmi? Balkim yoqmayaptimi bu yerda senga? Nima uchun bo'lyapti? Men hech qachon oddiy shofyor bo'lsa ham, hovli shpirdigan odam bo'lsa ham qanaqa taksist bo'lsa ham farqi yo'q menga. Menga hamma odamlar bir xil. Inson bo'lish kerak. Lekin odamlarni ajratyapti ish bo'yicha emas. Именно millat bo'yicha ajratyapti.